Bana üye kırganımıza 3 saat oldu. Şimdi konularını toptik. Peki aziz dostlar, aziz vatandaşlar. Bugün biz Toshkent şehri Shayxontohurga geldik. Bu yerda 4 etajli iborat uyimizni ko'rsatamiz. Bu tashqi fasadlarni ko'rib turibsizlar. Bu fasadimiz yonida yashil maydoni bo'ladi. Bu yerda panjara bilan o'rab qo'yishgan. Xudo xolasa mana biz uyimizni darvoza xonasi. Mana ko'rib turgan ikkita qanotli chiroyli darvoza o'rnatilgan. Tepada Lexan bilan Bismillahirrahmanirrahim. Sog'lik kirib boramiz. Mana bu hovlimizni kirish yo'lagi. Bu yerda 4-5 ta avtomobilni bemalol sig'adi. Bu darvozani ichkaridan ko'rinishi, bu yerda alohida eshigi bor, domofon tizimlari o'rnatilgan. Bu yerda kirganimizda chap qo'limizda asosiy kirish eshiklaridan biri bo'ladi, ya'ni xonadon ichkarisiga kirsak bo'ladi. Demak, biz hovlini to'liq ko'rsatib, xonadonning ichkarisiga kirib boramiz. Mana hovlimizni landshaft qismi juda ham chiroyli qilingan. Hovliga kirib kelganimizda to'g'rida letni kuxnamiz bor. Letni kuxnani ko'rsatib, hovlini to'liq ko'rsatamiz. Bu yerda barbekyu zonasi va ikkita qozon o'chog'imiz bor ekan. Va albatta gazli plitamiz. Letni kuxnam juda ham chiroyli tarzda qilingan. Afterski remont hammasi. Mana bu hovlimizning ichkari ko'rinishidan fasad qismi. Bu yerda manzarali daraxtlar bor. Mana ko'rib turganingizdek hovlining deyarli markazida basen qismi o'rnatilgan. Bu dori solgansiz shekilli. Mana uyimizdan ko'rinish. Albatta videolarimizga like bosib, kommentariyalar o'z fikringizni qoldiring. Uyimiz sotuvga qo'yilgan. Bahosi 1.5 million dollar deb baholanmoqda. Kelishadigan joylari bor. Ekranda nomerlarga telefon qilib, aynan shu xonadonni sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu to'g'rida hojatxonamiz bor. Hojatxonaning ustida tepa qismida toshdan ya'ni shakllar berib, bu yerda sharshara barpo etishgan. Mana hovlimizni bitta chekasida gesetkamiz bor, juda ham chiroyli qilingan. Buni o'rtasida tapcha o'rnatilgan. Xonadonda 16 ta xona bor. 16 ta xona. Xo'p, shundan yana qo'shimcha 14 ta san uzili bor. Xonadonga 2 ta kirish darvozasi bor. U tarafdan kirib kelib, bu yerda ham darvoza bor. Buni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana Pabeda avtomashinasi ham bor ekan. Bu alohida suvenir tarzida sotiladi. Mana bu darvoza xonamiz u tarafdagidek ko'rinishda bir xil, faqat domofon mana bu tarafda bo'lgan, faqat bir tarafda domofon o'rnatilgan. Aynan bu darvozadan kirganimizda o'ng tarafida xonadonga kirib ketadigan eshigimiz bor. Demak, biz hovlini ko'rsatib, ya'ni bir boshdan aylanib kiramiz. Albatta, har birta ko'rsatayotgan narsalarga e'tibor bilan qaraylik, chunki biz ko'p materiallar nomini bilmasligimiz mumkin. Kommentariyada fikrlaringizni qoldirasiz. Bu tarafdan ham zina orqali yuqoriga ko'tarsak bo'ladi. Deraza romlarimiz polosi, imzo plastik romlari juda ham chiroyli shakllar qilingan. Mana tashqi fasadimizda mramor toshlar bilan ya'ni bezaklar berilgan ekan. Uyimiz 4 etaj do'stlar. Uy xonadonda ya'ni lift ham o'rnatilgan. Bu tarafdan ham xonadonga kirib kelsak bo'ladi. Narigidan kiramiz. Biz bu darvozaxonaga keldik. Mana do'stlar, uyimizni kirish eshiklaridan biri. Bu yerda 4 ta tarafdan uyga kirsak bo'ladi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yerda do'stlar, podvalga ham tushib kelsak bo'ladi. Mana bu kirish eshigi, bu birinchi qavatdagi uyimiz. Kirganimizda to'g'rida ko'zguni ko'rsak bo'ladi. O'ng qo'limizda kuxna joylashgan. Bu kishi kuxnamiz. Общий 4 ta bo'ladi kuxna. 4 ta kuxna bor xonadonda do'stlar. Kattagina prixoshka, xonadondagi birinchi zalimiz. Mana zalni ko'rsatsam bo'ladi. Juda ham katta. Bu yerda haqiqiy kamerimiz bor. O'rtada Xitoy davlatidan buyurtilgan yagona, ya'ni O'zbekistonda yagona bo'lgan stol-stullarni ko'ryapsiz.
Uning bahosi xonadon vakillanishchi 30 ming dollardan, ya'ni qimmatroq sotib olingan. Zalimiz o'zi taxminan 65-70 kvadratlarni tashkil etadi. Mana ko'rsatayman bo'ladi yuqoridagi qandillarni, patologdagi naqshlarga ham e'tibor bersalaring bo'ladi. Uyim juda ham yorug' va juda ham chiroyli shaklda qilingan. Bu birinchi zal edi. Mana bu to'g'ridan biz boshqa xonalarni ko'rishga harakat qilamiz. Mana zalni ko'rdik. Tushunarli bo'lish uchun men yana bir ko'rsataman. Bu kirish eshigimiz. Bu yerda to'g'rida, ya'ni o'ng tarafimizda zal bor edi. Birinchi zalni ko'rsatdik. Endi esa yonidagi xona, ya'ni ikkinchi zalni ko'rsatamiz. Bu zalimiz ham juda ham katta. Pardalar ilib qo'yilgan. Uylarimiz juda ham yorug'. 35-40 kvadratdan kattaroq bo'lgan zal. Mebellari ham juda ham sifatli mebel olib kelingan. Xonadon vakillari bilan kelishib, aynan shu mebellarni ham olib qolsangiz bo'ladi. Biz do'stlar, shu lift bo'ylab biz yuqoridagi qavatlarga ko'tarilsak bo'ladi. Endi biz yuqori ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Bu yerda ikkita spalni bor. Bolalar xonasi. Mana bu birinchi spalnimiz. Ushbu spalnidan biz tashqari yo'lni ko'rsak bo'ladi. Mana bu birinchi spalni. Bu spalni yonida sanuzulimiz bor. Shaklini ko'rishdek vanna. Kabellar ham juda ham tuzilgan qilingan, patologlarni ko'rsatayman bo'ladi. Yo'q, sushunka bor, vannada zonalar. Albatta, qo'nish uchun kabinalar ham o'rnatilgan. Sanuzul yonida yana bitta DC komnatamiz bor. Bolalar xonasi. Sifatli tarket pollari o'tkazilgan. Patologlarimizni chiroqlarini ko'rsak bo'ladi. Mana bu panellar orasi ham chiroqlar yonadi. To'g'rida ham ko'zga qo'yilgan. O'ng tarafimizda ko'knik bor. Biz to'g'ridagi xonani ko'rsatib va qolgan xonalarni ko'rsatamiz. Bu yerda juda ham katta spalni bor. Chiroqlarimiz yoqadi. Mana spalnimiz. Panoramik ko'rinishdagi derazalar o'rnatilgan. Bu to'g'rida sanuzelda. To'g'rida sanuzelimiz bor spalning ichida. O'ntasi BD o'rnatilgan. Kirmoshinalar. Sanuzelning o'zining katalogi deta 25 kvadratdan tashkil etadi bu yerda. Jacuzzi, ikkitalik, ya'ni vanna o'rnatilgan. Va tanerone romlar qilingan, ya'ni ichkari ko'rinmaslik maqsadida. Rakvinalar ham ikkitadan, ya'ni qo'yish uchun. Juda ham katta bo'lgan sanuzel. Patologlarimiz balandligi 4 metr atrofida do'stlar. Zinadan ko'tarilganimizda bu yerda tapchanimiz bor do'stlar. Aynan bu tapchani ro'parasida 3-chi, ya'ni kuxnamiz joylashtirilgan. Kuxna mebellar ko'rsatilgan bo'ladi. Patologlarimiz juda ham chiroyli qilib, kishlardan shakl berilgan. Aynan shu joydan biz tashqari balkon qismiga terrasasiga o'tsak bo'ladi. Hovlining yuqoridan pastik ko'rinishi. Bu yerda proyektor o'rnatilgan, ya'ni kinoteatr. Kechki dam olish vaqtlarida bemalol filmlar ko'rib, oilaviy dam olsangiz bo'ladi do'stlar. Ichkari kirib, qolgan xonalarni ko'rsatamiz. Bu kuxnamiz, bu yerda oilaviy dam oladigan, ya'ni ovqatlanadigan joyimiz. Yuqoriga ham xonalarimiz juda ham ko'p.
ko'rsatmagan xonalarni hammasi ko'rsatish harakat qilamiz. Bu yerda lift, uni yonida esa bitta garderobli xonamiz. Xonalar juda ham unumli foydalangan, ya'ni joylarimiz hammasi hisob-kitob olinib. Bu yerda ham bitta xonamiz, bolalar xonasi desa bo'ladi. Va shu yerdan balkonga ham chiqib ketsa bo'lar ekan, do'stlar. Xonamizni ko'rinishini ko'ringlar. O'tgan safar ham bu video qilganimda ko'p xonalarni ko'rsatishga imkoniyat bo'lmagandi. O'rtada sanuzel. O'rtada sanuzelimiz bor, bu yerda dush kabinasi o'rnatilgan. Bu yerda yana bitta spalni ota-onalar uchun. Alohida garderob shkaflarimiz o'rnatilgan. Patologlarimiz ko'rsa ham bo'ladi, high-tech stilda qilingan ekan. Uyimizni polnitsa aylanib, bu tarafdan tushishga harakat qilamiz. Eshigimiz ochiqmi? Mansarda qismi. Mansardani eng chekkasi 180, o'rtasi 230 balandligida. Bu yerda qanaqa cherdakmi? Cherdak yozmoqchi. Mana mansardamiz do'stlar, polnitsa tarkit qilingan, atapli batareyalar o'rnatilgan. Bu yerda katta sport zal qilsak bo'ladi. Bu yerda yetti xonamiz bor. Otta yana xonada. Balkonga chiqib ketsa bo'ladi bu yerda. Balkonga chiqadigan joyimiz. Bolalar xonasi ham juda ham ko'p ekan. O'rtada sanuzelimiz bor. Sanuzel xonamiz. Bitta jacuzzi vannasi o'rnatilgan, latrina. Biroz zamonaviy unitazni ko'rsak bo'ladi bo'lsa. Juda ham chiroyli unitaz o'rnatilgan. Devorda kapelar ham hammasi avtosiklet orqali qilingan. Mana bu joyda bitta spalni bor. Bu xonada hali hech kim yashamagan. Remont qilinganlar turibdi. Patologlari 5 metr balandlikda do'stlar. Patologimiz. Bu yerda alohida sanuzel bor. Jacuzzi qo'yishdagi bitta vannamiz, bir kishilik. Unitaz, rakvinalar o'rnatib qo'yilgan. Xonada bitta zalimiz bor. Kattagina zal. Patologiyadagi shakllarga e'tibor beringlar, hammasi tillasimon qilingan. Deptalarimiz. O'rtadagi qandil ham aynan shu patologga moslab qilingan va e'tibor bersangiz, galogen chiroqlarimiz hammasi tillasimon shishali qoplamaga ega. Devorimizdagi abolar ham aynan shu nimani takrorlaydi. Qollarimiz hammasi sifatli. Tarkit bolalar do'stlar. Mehmonlar uchun alohida hojatxona qilib qo'yilgan do'stlar. Mehmonlar uchun. Va albatta yana bitta sanuzelimiz. Bu yerda dush kabinasi qilingan.
Xonadonda 16 ta xona, 14 ta san uzili bor bo'lsa, 12 sotidan iborat. Obshik kvadrati jilo bo'lishi 3000 kvadratdan oshiqroq joyni egallaydi bo'lsa. Burchakda sharsharamiz bor bo'lsa, o'sha sharshara ishlab turibdi. O'rtalarda fontanlar. Mana balkonni o'rtasiga kelamiz. Dam olish xonamiz bor ekan do'stlar. Muzokara xonasi o'xshab turadi. Kichkina yana do'stlaringizga suhbatlashadigan xonamiz bor. Mana uyga kirganimizga 3 soat bo'ldi. Endi xonalarni topdik. To'g'ri sanuzel xonamiz do'stlar. O'ng qo'lda xonani ko'rsatamiz. Bu yerda spalni bor. O'zining alohida garderob shkaflari o'rnatilgan. Bu yerdan biz hovlidagi sharsharani ham ko'rsak bo'lar ekan do'stlar. Sharsharamiz ko'rinib turibdi. Uyimiz 4 etajdan iborat. Bu yerda jacuzzi vannasi. Bunun yanında kalın yine bitti. Cesik olmadı. Çok mu konuya geldi? Alan kota zal gibinizi. Şu kulu yaptı mı? Gördüğünüz zal var mıydı? Ishlarimiz antiqa hamas. Mana tortib yotmaydi taraf. Mana bu joyda bitta katta zalimiz bor bo'lsa. Mana yonimizda san o'zi. Jacuzzi vanna o'rnatilgan. Buni yonida yana bitta hojatxona. Qo'shimcha liftimiz do'stlar. Birinchi xonadan kirgan joyimizga qaytib keldik do'stlar. Ana shuning yonida biz podolga tushib ketamiz. Podolda kattagina xonalar bor. Bugun qo'limizni atakli joylashgan katolni xonamiz. Endi yonidagi xonani ham ko'rsatamiz. Mana xonalar juda katta-katta xonalar qilingan. Oyoq osti to'liq skafer qilingan, devorlarimiz krushni adapter ishlab qilingan ekan.
Ana bu yine bitti xonamiz. Ha, bu yerde oyoq osti tarkit bor yotqizilgan do'stlar. Bu yerda sanzel ham bormi? Qadoq sanzel. Bitta sanzel vanni qo'yildi, o'ntasi o'rnatib qo'yilgan. Mana bu tarafda. Kerak buyumlarni qo'yib qo'yishdi. Yonida eshik qanaqa eshik? Balkon eshik. Balkon eshik bo'ladi. Bu ikkinchi katolimiz-da shunda. İkinci katolimiz. Şurada yukarıya götürelim, biz hovlining ikkinchi darvoza tarafiga yetib kelamiz. Ha? Ha, ko'rdik. Ha, qabida boshlaymiz, yana qaytib keldik. Kraska toza, radiyami? Radiyami. Bo'lmagani? Yo'q, bo'lmaydi. Shaharga yaqinroqdan ko'rsatamiz. Dostlar biz qo'ldan kelgancha hamma xonadan ko'rsatish harakat qildik. Albatta videoda o'tirib ko'rsatib qoldik.